O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida bugun Qashqadaryo viloyatini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish va aholi hayotini yaxshilash masalalari bo'yicha video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Ma'lumki, davlatimiz rahbari 12-13 noyabr kunlari Qashqadaryo viloyatida bo'lib, shu boradagi vazifalarni belgilab bergan edi. Har bir tuman va shaharni jadal rivojlantirishga turtki berish maqsadida markaziy idoralar, jumladan vazirlik va tijorat banklari rahbarlari biriktirilib, zarur resurslar ajratildi. 2021 yil Qashqadaryoda tadbirkorlikni rivojlantirish yili deb e'lon qilindi. 10 mingta yangi tadbirkorlik subyekti tashkil etish maqsadi belgilandi. Tanqidiy tahliliy ruhda bo'lib o'tgan yig'ilishda prezidentimiz Qashqadaryo viloyatidagi mavjud ahvolning tub sabablari va ularni samarali hal etish masalalariga alohida to'xtalib o'tdi. Qashqadaryoda bironta sohada tizimli mana shu 3,5 yil ichida bironta vazir, bironta bosh vazir o'rinbosari natija bermagansak bu to'g'ri gap. Shuning uchun Qashqadaryo mana shu ahvolga tushib qolgan. Ikkinchidan hamma rayon hokimlari, rayonda sektor rahbarlari bir xil ishlamayapti. Ko'p ishlashni xohlamaydi. Mana shu savol bugungi o'tirgan hammani qiynash kerak. Qashqadaryoda ming afsus natija mutlaqo yo'q. Yo'lda ham yo'q, suvda ham yo'q. Sifatam yo'q yo'ldi, tesiri yo'q, ilm yo'q qishloq xo'jaligida, hosildorlik yo'q, paxtani navi yo'q qishloq xo'jaligida. Qashqadaryo misolida biz kelgusi yilga yangi tizimga o'tishimiz. Tizim bitta narsaki, mas'uliyat va javobgarlik o'zini sohasi bo'yicha. Nima haqqi bor Toshkentda vazir bo'lib o'tirish? Men har safar aytaman, haftada 2 kun Toshkentda o'tirish mumkin vazir, qolgan viloyatda bo'lish kerak. O'zbekiston vaziri-ku. Qashqadaryoda juda ko'p bankdan e'tiroz, ayniqsa rayonli banklari. Endi yangi tizim Qashqadaryoda o'sha 4 ta bank rayonli xalqiga hisobot bersin. Shu pulni qanday qilib ochiqcha biz mana shunga shunday foizda pul beryapmiz. Odamlar bilsin, mana shu bank xalqqa xizmatkor ekanligini. Bosh vazir har oyda shu Qashqadaryoni bir marta eshitadi vazirlar bilan. Surxondaryoni, Qoraqalpog'iston prezidentga doklad qiladi. Keyin men o'sha vazir necha foiz ishlaganiga qarab, hokimni muavinlari nima qilganiga qarab, har kvartalda qaror qabul qilaman. Buni ishdan olish kerak, buni rag'batlantirish kerak, bunga rahmat deyish kerak, buni haydash kerak. Shunday qilib ishlamasak bo'lmaydi. Ikkinchidan 4 ta sektor rahbari, jinoyat nima bo'ldi, yoshlar nima bo'ldi, xotin-qizlar nima bo'ldi, temir daftar nima bo'ldi? Ana shunday ish qilamiz. Qashqadaryo elini yaxshi yashashga haqqi bor, iqtisodiy barqarorlikka bir sumni ikki sum qilsa qanday bo'ladi? Har bir xonadonda 20 sotiq yer bo'lib kambag'al yashash bironta dunyoda yo'q. Juda katta imkoniyat. Yoshlar kichik iqtisodiy zona o'zlariga loyihalar qilib bersin. Bugungi yig'ilishda har bir tuman va shaharning o'sish nuqtalariga asoslanib sanoat, qishloq xo'jaligi va xizmat ko'rsatish bo'yicha loyihalarni mijozbay ishlab chiqish zarurligi ta'kidlandi. Masalan, Yakkabog', Qamashi, Chiroqchi, Shahrisabz hamda Kitob tumanlarida 20 ming gektarda intensiv bog' va uzumzorlar yaratish orqali viloyatda meva sabzavotni qayta ishlash darajasini 25%ga yetkazish mumkin. Shahrisabz shahri, Nishon, Dehqonobod, Yakkabog', Mirishkor, G'uzor, Shahrisabz biz muborak tumanlarida tashkil etiladigan 11 ta kichik sanoat zonasida loyihalarni joylashtirish va infratuzilmaga ulash kerakligi qayd etildi. 2021 yilda tijorat banklari kreditlari asosida xizmat ko'rsatish sohasida 650 milliard so'mlik 500 ta yangi loyiha amalga oshirilishi rejalashtirilgan. Davlatimiz rahbari kelgusi 2 yilga mo'ljallangan 1153 ta investitsiya loyihasining iqtisodiy, ijtimoiy ahamiyatini ta'kidlab o'tdi. Bunda qariyb 1 milliard dollar xorijiy investitsiyalarni o'zlashtirib, 19 mingta yangi ish o'rni yaratish ko'zda tutilgan. Mutasaddilarga sanoat past darajada rivojlangan tumanlar uchun qo'shimcha loyihalar ishlab chiqish, mavjud zaxiralarni samarali ishga solish vazifasi qo'yildi. Temir daftarga kiritilgan oilalarni kambag'allikdan chiqarish choralari muhokama qilindi. Kichik biznesni rivojlantirish, yoshlar va ayollarda tadbirkorlik ko'nikmalarini shakllantirish muhimligi ta'kidlandi. Qishloq xo'jaligida foydalanishdan chiqib ketgan 81 ming gektar yerni o'zlashtirish, 63 ming gektarda suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilish belgilangan edi. Qarshi, Qamashi va Koson tumanlarida 1200 gektar maydonda zamonaviy issiqxonalar, Dehqonobod tumani hamda viloyatning tog'oldi hududlarida pista va dorivor o'simliklar plantatsiyalari tashkil qilish zarurligi aytilgandi. Bugun
Shu boradagi tashkiliy va moliyaviy ishlarni jadallashtirish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Muhandislik kommunikatsiya infratuzilmasini rivojlantirish, ichimlik suvi tarmoqlarini qurish va rekonstruksiya qilish, avtomobil yo'llarini ta'mirlashga oid masalalar ko'rib chiqildi. Turli energiya tejamkor uylar qurish muhimligi aytib o'tildi. Ijtimoiy masalalarga alohida e'tibor qaratildi. Maktablarni rekonstruksiya qilish va dastur doirasida qo'shimcha 100 milliard so'm ajratilishi qayd etildi. Ushbu mablag'lar hisobiga 88 ta maktabda qo'shimcha imorat quriladi. 100 tadan ko'proq esa to'liq jihozlanadi. Paxsa devorli filiallar o'rniga yangi binolar barpo etiladi. Yig'ilishda Qarshi shahridagi 42-chi maktab, shuningdek, tuman markazlaridagi bittadan shunday muassasa negizida axborot texnologiyalariga ixtisoslashgan maktablar tashkil etish yuzasidan ko'rsatma berildi. Ta'lim va sog'liqni saqlash tizimida boshlangan islohotlarni samarali tashkil etish, aniqsa, yoshlarni qo'llab-quvvatlash va bandligini ta'minlash dolzarb masala ekani ta'kidlandi. Bosh vazir o'rinbosari vazirlik va idoralar, tijorat banklari rahbarlari bilan birga Qashqadaryo viloyatini kompleks rivojlantirish, tadbirkorlarga ko'maklashish, kambag'allikni qisqartirish masalalari ijrosini nazoratga olish topshirildi. Investitsiyalar va tashqi savdo vazirligiga har bir investitsiya loyihasining holatini joyiga chiqib, tanqidiy tahlil qilish, muammolarni samarali hal etish vazifasi qo'yildi. Sektor rahbarlari topshiriqlar ijrosi natijadorligi yuzasidan xalq deputatlari mahalliy kengashlarda har oyda hisobot berib borishi belgilandi. Qashqadaryoda 3 million 300 mingdan ko'p aholimiz sezish kerak. Davlat rahbarini xavotiri, davlat rahbarini befarq emasligini, davlat rahbarini ko'magini endi borib joyida yotib sezdirish kerak. Yo hozir yo hech qachon. Juda katta nazoratga oladi. Xalq ishonish kerak davlat borligiga. Ana shunday tizimda ishlaymiz. Yig'ilishda Qashqadaryo viloyati va tumanlar hokimlari, soha va tarmoqlar mutasaddilari loyihalarni bajarishga qaratilgan rejalari yuzasidan axborot berdi. Avvalambor, birinchidan mana shu Qashqadaryo viloyatida ko'zda tutilgan investitsiya loyihalari bo'ladimi? Bu ijtimoiy sohani loyihalarimi yoki o'sha tumanlarda ishlab chiqilgan o'sish nuqtalarini harakatga keltirish bo'yicha, ya'ni driver loyihalarini ishga tushirish bo'ladimi? Har biri bo'yicha ish rejasini, qadamma-qadam ish rejasini, ya'ni masalan, dekabrda nima ish bo'ladi, yanvarda nima ish bo'ladi, mana shu nuqtai nazardan bir ish rejasini ishlab chiqish haqida topshiriq bo'ldi. O'zi umuman olib qaraganda nima uchun bunchalik shu loyihalarni yoki tashrif davomida berilgan vazifalarni amalga oshirishga muncha katta e'tibor berilyapti degan savol agar tug'iladigan bo'lsa, bunga shunday javob berish mumkinki, umuman Qashqadaryoga bo'lgan tashrif, hurmatli prezidentimizning tashriflari bu bir tarixiy deb aytish kerak. Buni haqiqatan ham tom ma'noda tarixiy, chunki bu Qashqadaryo viloyatiga respublikadan ajratilayotgan yordam, bu kapital mablag'lar bo'ladimi, kreditlar bo'ladimi yoki chet el xalqaro tashkilotlarning mablag'lari bo'ladimi, bu umuman misli ko'rilmagan mablag'lar. Masalan, faqat byudjet haqida gapiradigan bo'lsak, bu 1-2 yil avvalgidan ko'ra kelgusi yilda mana shu qurilish, infrastrukturani yangilash masalalari uchun 1.5 trillion qariyb pul ajratiladi. Misol uchun mana maktablar, Qashqadaryoda maktablar judayam og'ir ahvolda. Maktablar uchun 250 milliard so'm beriladi. Bu masalan 20-chi yilda Qashqadaryoga 100 milliard so'm berilgan. Kelgusi yil 250 milliard. O'zingiz ko'rib turibsiz. Endi bundan tashqari juda ko'p kredit va mehnat va bandlik vazirligini subsidiyalari bor, ya'ni byudjet subsidiyalari, shular orqali qo'llab-quvvatlash, bu bo'yicha ham juda ko'p masalalar nazarda tutilgan. Odamlarga yer 1.5-2 gektar maydonchalar qilib bo'lib beriladi. Har bir odam manfaatdor bo'ladi o'zini yerida ishlashdan. Yana bir yo'nalish, mana bugun bizga yana qayta topshiriq berdilar, shu bo'yicha ish rejalarini aniq qilib, tashabbuskorlarni aniqlash, odamlar bilan ishni tashkil qilish bo'yicha, bu Qashqadaryoning o'sha tepa hududlarida
ichki turizmni rivojlantirish. Shuning uchun 20 million dollar mablag' ajratdilar. Davlat yo'l, suv infrastruktura qiladi. Odamlarimiz uyida mehmonxonalar, kichik-kichik uy mehmonxonalar qilishadi. U demak, boyagi aytgan manfaat tadbirkorlik prinsipi asosida bo'ladi, lekin shu bilan birga o'sha oilaviy mehmonxona qilaman degan oilalarga 30 million so'mlik oilaviy tadbirkorlik kreditlari beriladi. Birorta ham topshiriq bajarilmay qop ketmasligi kerak. Har bir mas'ul rahbar bunga javobgar bo'lishi kerak va nazorat juda ham qat'iy bo'ladi. Kimni biz mukofotlashimiz mumkin, kimni jarima qilishimiz mumkin, kimdir ishdan ketishi mumkin. Shuning uchun har bir mas'ul rahbarni vazifasi belgilab berildi. Bugungi yig'ilish kun tartibi bo'yicha yana bir bor muhtaram prezidentimiz 12-13 noyabr kunlari Qashqadaryo viloyati tashriflari bo'yicha bu sohadagi umuman bugungi kunda bezovta qilayotgan yo'nalishlari bor. Asosiy bu shirkatlarimizning ahvoli, ko'p qavatli uylarimizning ahvoli va ikkinchisi bu issiqlik tizimini joyga qo'yish bo'yicha. Bugungi kundagi yangi tizim, boshqaruv tizimi bo'yicha oladigan bo'lsak, boshqaruv tizim bu yerda yangi professional mutaxassislar kelgan. Bugun aholimizga shirkatlari o'rniga boshqaruv kompaniyalarimiz professional xizmatlarni tashkillashtirishadi. Bundan tashqari biz bugun 4 IT dasturlarimizni tayyorlab qo'yganmiz. Bu shu yashayotgan aholimizni inson faktorisiz o'z muammolarini hal qiladigan dasturlarimiz bor. Ikkinchisi bu billing tizimi. Biz oldimizga qo'ygan maqsadimiz Qarshi shahrida kommunal to'lovlarini bitta kvitantsiya orqali bitta to'lov sifatida bitta joydan to'lovlarni joyiga qo'yish. Bugungi kundagi bizning juda katta qarzdorligimiz bor. 30 milliarddan ortiq qarzdorligimiz bor. Qarshi shahri bo'yicha shu qarzdorliklarni to'lovini joyiga qo'yish erishgan maqsadlarimizdan bittasi. Mana shu 2 haftalik ishlarimiz ichidan bugungi kunda majburiy badal 100% aholimiz tomonidan vaqtida to'lanib kelyapti. Bugun kommunal vazirligi Qarshi shahar hokimligi bilan hamkorlikda rejali ishni tashkillashtirganmiz va bundan tashqari Qarshi shahri bo'yicha issiqlik tizimlari bu ikkita rayon kotelniklari bor. RK3 va RK4 bo'yicha loyiha ishlarimizni boshlab yuborganmiz va eng asosiysi shu o'tgan davr ichida mutaxassislar tomonidan qilingan izlanishlar orqali hozirgi kunda reja bo'yicha tayyorlangan prezidentimiz qaror loyihalariga dastur sifatida o'z takliflarimizni tayyorlab, bugun bu to'g'risida ham ma'ruza qildik. Eng asosiy vazifamiz bugungi kunda Qarshi shahri aholisini bezovta qilayotgan kommunal servis xizmatlari, umuman kommunal sohasidagi muammolari tizimli yechimlari ishlab chiqib mutaxassislar tomonidan oldimizga dadil maqsad qo'yganmiz bu vazifalarni bajarish bo'yicha. Avvalambor aniq 31 dekabrgacha mana shu asosiy 3 yo'nalish vazirlikki bu shirkatlar bilan ishlash, ikkinchisi bu issiqlik tizimi bo'yicha va uchinchisi aholini toza ichimlik suv va kanalizatsiya muammolari bo'yicha konkret ishlarimizni belgilab oldik. Yig'ilishda eng asosiy masala qilib joylardagi tashkil topgan yangi tuzilmalar, har bir tashkilotdagi yoshlar bo'yicha mas'ul rahbar o'rinbosarlari, mas'ul rahbarlarning kunlik rejasida qancha vaqt yoshlar muammosini o'rganish, ular bilan uchrashish, ular bilan ochiq muloqotlar o'tkazish va umuman mana shu muloqotlarning natijasi o'laroq haligacha mana shu tizim tekis yo'lga qo'yilmaganligi nuqtai nazaridan prezidentimiz qattiq topshiriqlar berdilar. Qarshi shahrida necha ming yosh bor? Ularning qaysilari misol uchun davlat ishida ishlaydi, ta'lim muassasalarida o'qiydi, xorijga migrant, mehnat muhojiri sifatida ketgan yoki hozirgi vaqtda ishsiz, umuman mana shu qayerda ekanligini bilib olishimiz birinchi o'rinda. Va keyinchalik ular bilan ishlaganda 6 aniq yo'nalishlar belgilab berildi. Bu birinchi o'rinda o'sha bizning hisob kitobimizda yoki biz muloqot qilmagan yoshlarni kasb-hunarga o'rgatish, tadbirkorlikka o'rgatish bandligini ta'minlash sohasi. Ikkinchi yo'nalish yoshlarimizni san'at va madaniyat sohasida iqtidorlarini aniqlash, sohaga jalb etish, ularni qo'llab-quvvatlash nuqtai nazaridan qashqadaryolik mashhur san'atkorlarni kerak bo'lsa respublika darajasidagi mashhur san'atkorlarni olib borib, o'sha Qashqadaryo viloyatida yoshlar bilan uchrashuvlar, muloqotlarni tashkil qilish. Uchinchi yo'nalish bu sport sohasiga yoshlarni biriktirish. Bu sohada ham yangicha tajriba, mana shu respublikadagi sport federatsiyalari vakillarini Qarshi shahridagi yoshlarni sportga yo'naltirish tajribasini topish.
Yana keyingi yo'nalishimiz bu bizda informatsion texnologiyalar yo'nalishi. Yoshlarimizga yaratilish kerak bo'lgan raqamli texnologiyalar markazi, har bir tumandagi markazlar yoki 1 million dasturchi loyihasidagi yoshlarning soni, umuman mana shu sohadagi yoshlarni qo'llab-quvvatlash uchun alohida dastur qabul qilish. Bundan tashqari kitobxonlikni rivojlantirish va bu ham o'ziga xos bir yangi tajriba bo'ladi. Shu yig'ilishda aytib o'tildiki, Alisher Navoiy milliy kutubxonasini, mana shu respublika kutubxonamizni Qarshi shahrida yangi barpo qilingan yoshlar kutubxonasi bilan bog'lash mexanizmini, ya'ni shu joydan yoshlarimiz Qarshi shahridan turib respublikadagi barcha kitoblarga imkoni bo'lsin, o'sha kitoblarni onlayn ravishda o'qiy olsin. Yana bir muhim soha bu yoshlarimizni vatanparvarligiga yo'naltirish. Umumiy 6 ta yo'nalishdan kelib chiqib, Qarshi shahrining yangicha dasturi Yoshlar siyosatidagi dasturini ishlab chiqish topshirig'i berildi. Prezidentimiz bir gapni aytdilar. O'sha Qarshi shahridan 10 gektar erkin iqtisodiy zona yaratilsa, mana shu 10 gektar iqtisodiy zonaning yoshlarga 5 gektarini ajratib berish. Buning tagida ham yoshlarni tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash g'oyasi yotadi. Yosh tadbirkorlarni ruhlantirish, ularda ishonch paydo qilish, mana shu bo'layotgan islohotlarga ularni daxldorlik hissini orttirish g'oyasi yotadi. Tashrifdan keyingi o'tgan davrda, 2 hafta davrida mahalla-mahalla yurib, tadbirkorlar bilan gaplashgan holda viloyatdagi holatni o'nglash bo'yicha dastlabki hisob-kitoblar qilindi. Bugun mana shu hisob-kitoblarni taqdimoti bo'ldi. Buni hisob-kitoblar natijasida gapiradigan bo'lsak, buni hisob-kitoblar natijasida bugun 34 trillionlik mablag'lar jalb qilinishi. Aniqrog'i 34 milliard trillion 586 milliard mablag'lar. Bu kreditlar xalqaro moliyaviy tashkilotlar tashkilotlarining mablag'lari, davlat byudjet mablag'lari va tadbirkorlarning o'z mablag'lari hisobiga. Endi aynan byudjetdan ajratilgan mablag' bu yerda bizda 1 trillion 496 milliard bo'lyapti. Bu savol tug'iladi, bu ko'pmi yoki kammi? Biz o'rtacha oldingi yillarda 580-600 milliard atrofida pul olganmiz. Ya'ni har yillik ajratiladigan byudjet mablag'laridan 3 barobar. Nima uchun buncha mablag' ko'p ajratildi? Biz juda ham yaxshi bilamiz, ta'lim tizimi yoki ta'lim tashkilotlarining moddiy texnik ahvoli yuzasidan Qashqadaryo Respublikada oxirgi o'rinlardan biridir. Shuni o'nglab olish uchun bizda shuni o'ziga mana shu ta'lim sohasiga faqat maktablarga 250 milliard bu jihozdan tashqari faqat qurilishga ajratilyapti. O'tgan yili biz shu sohaga qiladigan bo'lsak 126 milliard mablag' olganmiz bu jihoz bilan birgalikda. Biz qachon ajratilgan byudjet mablag'ini korrupsion holatlarsiz o'zlashtirilsa, o'g'irliklarsiz amalga oshiramiz. Qachonki kuchli jamoatchilik nazorati bo'lsa. Mana shunda jamoatchilik vakillari, faxriylarimiz, eng asosiysi mahalliy kengash deputatlarining faolligi alohida o'rin tutishi ta'kidlandi.